Biza mana shunaqa chiroyli joyda. Hop, mana bunga o'xshagan, mana bunga va bunga o'xshagan maxluqlarni, ya'ni mutantlarni yaratamiz va ko'rib chiqamiz. Hop, bo'lmasa biz videoni boshladik. Videoga like bosib, menga obuna bo'lishni unutmang. Bundan ham qiziqarli narsalar hali oldinda. Men Godzillani, Godzilla bilan Dragon urushtirmoqchi edim. 20 ta like bo'lmayapti. Videoga kirib like bosishlarini so'rab qolaman. Biz boshladik. Mana shu tuxumdan boshlaymiz. Oh, yaxshi. Kamon skelet. Hamma biladigan o'zimizniki menimcha. Keyingisi ikkita qilichli. Bu ham yaxshi. Keyingilari cho'chqali o'rgimchak. U bir g'alati. U cho'chqa bilan salishyapti, cho'chqali o'rgimchak. Cho'ch ko'paytirib yubordi bir-birini, bir-bir. Uy, g'alati lekin do'stlar. Skelet et. Hali bundan ham zo'rlari oldinda do'stlar. Mana zombilar juda nima desam ekan. Bir g'alati, короче. Uxti, qishloqlarning dushmani-yu bu. Mutant. Mutant cho'chqamiz, Nether olamidagi yaxshi. Yana Nether olamidagi cho'chqa kamon otadigan. Uxti, nima o'tyapti bular, ey do'stlar? Uy, qilichlikni qaranglar. Qilichli aylanyapti. Uy, qilichlikni qaranglar. Qilichlikni aylanishini qaranglar-da sizlar. Uxti, juda kuchli do'stlar. Buni paydo qilmasalar ham survivalda qo'shib o'ynasanglar, o'zlari paydo bo'lib jang qilishlari mumkin. Juda ham ajoyib bo'lgan. Uy, bitta donasi o'zi nimalar paydo bo'lib tashlaganini qaranglar-da do'stlar. Ana o'ynab ketaman. Tuxumlarni ko'rishlaring mumkin, hali juda ham ko'p. Videoni ko'rishda siz ham davom eting. Videodan chiqib ketmang. Hop, men tuxumlarni birma-ketin joylashtirib olay. Hop, ketdik, yana boshladik. Uy, do'stlar, qanaqa qilib bu? Golemimizni qaranglar, gullar bilan. Uy, golemimizni qaranglar, o'zimizni milliy golem. Uy, boshqa gap qilsanglar bor-yu, mana nima deyman, gul boshqacha bo'ladi-da, bu faqat shu gullar orasida paydo qilgani uchun shu golemga aylandi. Hop, o'zimiz zombi bo'lishga. Qishloq zombi do'stlar, qishloq zombimiz. Jangni qaranglar-da, jangni. Hop, keyingi Nether olamidagi boltalimi bu? Ametdigina. Nima edi bu? Biladiganlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Tushunmadim mana. Sehrgarni qaranglar, sehrgarni. Sehrgar ham mutantlashib ketgan. Oddiygina zombichalarimiz. Qishloq, vuy do'stlar. Qishloqlar nima? Turnovka qilyaptimi? Yo'q. Qishloqlar qaranglar, turnovka qilib olganligini. Vuy, gavdani qaranglar, mutantlar qishloqni ham mutantlashtiribdi. Juda. Enderman, do'stlar, Endermanni qaranglar, Endermanni. Vuy do'stlar, Enderman. Hop, mayli, keyingi tuxumlarga o'taveramiz. Endermanga qo'l qoldim lekin do'stlar, sizlar bilmadim, menga Enderman juda yoqdi. Hop, hop. Tuxumlarni yo'q, adashtirib yuboryapman men. Tuxumlar almashtirish juda qiyin bo'lyapti. Bu ishlar zo'roq ketmasa ket, xat men telefonim qotyapti do'stlar. Enderman o'zgartirmabmiz u. Uy, nima edi? U kattasimi nimadandir? Juda kattasi-da do'stlar, bu nimanidir? Mana o'zimizning skeletimiz. Ha. Bular bilan jang qilish qoplonmi do'stlar? Uy, g'alat bolachalari ham bor ekan, do'stlar, bolachalari. Tunda paydo bo'ladigan skelet. O'zimizning gigant tavrimiz. Qishloq zombi, oh böyle. Kutubxonachimi deyman-da. Bu hammasi turnovka qilgan. Turnovkalar. Hamma turnovka qilib, zo'r bo'lib kelyapti. Hop, yana ozgina tuxumlarimiz qopti do'stlar. Hop. Suv osti, suv ostidagilar do'stlar. Boyagi oddiy qo'llisida. Uy, kuchuk. Do'stlar, suyaklarim bormi, suyak? Agar shunaqa kuchuk uchrab qolsa, bir do'st qilib olsanglar o'zlaringga juda qulay bo'ladi. Mezza qilib yurasizlar, hech kimdan qo'rqmay. Lekin bu zombilar chiqib qolsa bilmayman. Uy, mana uni ham kattasi bor ekan do'stlar. Boyagi nima dedi? Kim ko'rgan bir yasaydi-ku, hazillashib bir mod ekan shu ham. Deydi do'stlar, bu videoga aniq obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Meni kanalimda hali obunachi kam do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Hali 2 dona obunachim bor. Xo'p do'stlar, endi men sizlarga qurollarimni ko'rsataman. Chunki hozir bu yerda juda ko'p narsa bor, lekin ko'rsatishga vaqt juda ko'p ketib qolishi mumkin. Shuning uchun men atiga xullas robotlarni va qurollarni ko'rsatib chiqaman. Xullas do'stlar, mana turishim. Hop, endi sizlarga qilichlarni, boltalarni ko'rsataman. Hop, birinchi qilichlardan boshlaymiz. Hop, oldik. Boltalar. Do'stlar, boltalarni qaranglar sizlar. Men faqat kuchli-kuchlilarini olyapman. Bir o'zlaring kirib ko'rishlaring mumkin yana ham. Mana men turishim. Qilich do'stlar, qilich. O'zim qatori chiqadi. Mana bu qilich. Nayza, nayza do'stlar. Boltamiz, bu bolta bilan daraxt chopsanglar bilmayman, daraxtni qo'porib yuraman bittada. Bu boltamiz, bu boltamiz. Do'stlar. Xo'p do'stlar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hali qiziqarli videolar oldinda. Meni kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Agar biz 50 ta bo'lsak, men obunachilarimdan biri bilan birgalikda video olaman. Xayr, meni